milliy qadriyatlarimiz milliy kola bilan ramazon muborak quvonchli onlardir mohi ramazon milter tilagimiz bo'ling sog' omon asl baraka mehnatsevar xalqimiz uchunboaz ko'rsatuvimiz homiylari milliy kola savdo belgisi milter savdo belgisi va asl baraka savdo belgilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bismillahir rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz tele tomoshabinlar boshimizda soyabon bo'lib turgan ramazon sizu bizga barchamizga muborak bo'lsin hozir ko'rib turganingiz zo'r tv telekanalida efirga uzatilayotgan ramazon suhbatlari ko'rsatuvi saroy jome masjidi imom hatibi salohiddin domla bugun studiyamizda mehmon bo'lib turibdilar ustoz xush kelibsiz xuo bo'ling salomat bo'ling ustoz ramazonda o'zi umuman olganda ramazonni hikmatlari juda ham serob buni biz bilganimiz bor nasibamiz qadar bilamiz qolganini bilmaymiz endi u bilmaganlarimiz endi aslida ustozlarga ayon bo'ladi shundayin biz bilganu bilmagan jamiki ramazonni hikmatlarini ro'zani ayniqsa hikmatlarini bizga bir chiroyli holatda suhbat qilib bersangiz shuni bir iltimosini qilmoqchi edik bismillahir rohmanir rohimlhamdulahialru Al muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain alhi assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatu darhaqiqat bu oyni ulug'ligini u oyni -um fazilatini bu oyni alloh taolo sizu biz mo'min musulmonlarga bergan darajotlarini savoblarini va'da qilingan savob darajotlarni aytib nihoyasiga olmaymiz bu oyda alloh taolo sizu biz mo'min -um musulmonlarga juda ulkan ne'matlarni bergan ulkan fazilatlar ulkan savoblar va'da qilingan so'zimizni isboti o'laroq payg'ambar alayhissalomni so'zlarini aytsak bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga qarata aytdilar agar ramazonda qanday savobi barakot borligini min bilganchalik bilganlaringizda edi yilning qolgan oylarini ham ramazon bo'lishini orzu qilardingiz degan ya'ni shu qadar ko'p savob beriladiki agar biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamchalik bilganimizda edi qolgan oylarni ham ramazon bo'lsin deb orzu qilib qolar ekanmiz emak bu hadis sharifdan nima bilamiz desa bu hadis sharifdan ramazonda alloh taolo mo'min musulmon bandalariga hmm. ulkan mukofotlarni va'da qilgan ulkan darajotlar va'da qilingan ramazon bir oygina o'ttiz kun muhlat bo'lgan bilan ichida ko'plab xayriyat barakat yotganligini ko'rarkanmiz oddiygina bir misolni aytadigan bo'lsak payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shabon kunlarini so'nggi kunlarda sizlarga muborak bir oy soya solib kelyapti deb de, so'z boshlaganlar muborak oy deganlari nima desa muborak oyligi shuki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'zlari muborak dedilarmi bu muborakni ma'nosi nima desa baraka deydi ham moddiy barakasi bor ham ma'naviy barakasi bor ma'naviy barakasi mana ramazonda hikmatlardan so'radingiz ramazonni hikmatlaridan bittasi shuki ma'naviy barakasi ramazonda ramazondan boshqa oylarda biz masjidlarda yig'ilib yigirma rakat namoz o'qimaymiz ramazonga xoslangani jamoat bo'lib yigirma rakat tarovih namozini o'qiymiz bu o'sha şey, oyni kechani ma'naviy barakalaridan yoki ramazondan boshqa oylarda biz masjidlarda jam bo'lib shu yigirma rakat namozda nafl ibodatda qur'onni xatm qilmaymiz qilamiz hmm. desak ham uni imkoni yo'q misol uchun bir inson xatm qilamiz kelinglar deb chaqiradigan bo'lsak o'n kun kelar o'n besh kun kelar o'zini ishi bilan chalg'iydi boshqa bo'ladi lekin ramazonda osha bir oy yigirma yetti kun mobaynida xatmi qur'on bo'layotgan bo'lsa hozir yurtimizda shu yigirma yetti kunini bir kunini ham qoldirmasdan inson doimiy qatnaydi shu <laughs> ma'naviy barakalardan bittasi moddiy barakalarga nima kiradi e hmm. e desa asosan bizga kelib tushayotgan murojaatlardan kelib o'rganib chiqib aytadigan bo'lsak o'ziga to'q xonadon egalari zakotga loyiq deb topilgan insonlar nisobi moli dunyosi nisobi zakotga yetgan insonlar ramazonda beradi ramazondan boshqa oylarda ham beradiganlar bo'ladi nihoyatda kam uchraydi lekin ramazonda beradi nima uchun desa savobni ko'proq olish uchun ramazonda fidya beradi ramazonda fitr sadaqasi beradi mana bu moddiy şey o'sha oyni moddiy barakalardan misol endi ramazon ro'zasini hikmatlari nihoyatda ko'p keltiriladi hikmatlarida biz qancha aytsak tugatolmaymiz ammo ulamolarimiz keltirgan hikmatlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hadislarni o'rganib chiqqan ulamolarimizni hikmatlar deb keltirgan narsalardan ba'zi birlarini i̇şte eslab o'tishimiz mumkin ramazon ro'zasida eng katta hikmat bu olloh taolo o'zi rozi bo'ladigan amal agar ixlos bilan muhabbat bilan ramazon ro'zasi ado qilinsa bu allohni roziligini topdtiradigan alloh taoloni e, so'zi bor hadisi qudsiy bor alloh taolo aytadi bandamni hamma amali o'zi uchun ammo tutgan ro'zasi men uchun nima degani bu desa biz xohlaymizmi xohlamaymizmi boshqa amallarimizda ma'lum bir miqdorda ko'nglimizda xo'ja ko'rsunlik bo'ladi misol uchun namoz o'qiyapmiz namoz o'qiganimizda do'stimiz yonimizda bo'lar hech bo'lmaganda oilamiz ko'rar <laughs> o'sha oilamiz ko'rganida yoki do'stimiz ko'rganida yoki jamoatda o'qib turganimizda insonlarni ichida namoz o'qiganimizdan keyin namozimizda xohlaymizmi xohlamaymizmi ba'zi bir ozgina bo'lsa ham faxrlanish bo'ladi mana shu o'sha amalni bandani o'zi uchun ekanligini ko'rsatadi zakotni misol qilishimiz mumkin har qancha yashirib bersangiz ham zakot oluvchisi bo'ladi yoki boshqa amallarni olib qarang har birida mana shunday ma'lum bir miqdor xo'jakubo'larekan ammo ramazon ro'zasida bunaqa narsa bo'lmas ekan hadisi qudusiyda aytadi odam bolasini hamma amaliga ta alloh taolo eng kamida o'nta hattoki yetti yuz barobarigacha savob beradi ammo ramazon ro'zasini savobini tengi yo'q Hmm. buni olloh biladi hattoki bizga muakkil qilingan farishtalar ham bilmaydi buni savobn birinchi eng katta fazilati shuki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislaridan o'rganib turib aytadigan bo'lsak ramazon ro'zasini tutgan banda ollohni rizoligini topadigan yo'lda qadam bosgan bo'ladi va ro'zasini chiroyli ado qiladigan bo'lsa h g'iybatdan bo'xtondan yomon so'zlardan tilini yomon gaplardan vaqtini behuda narsaga o'tkazishlikdan mana shunday ibodat bilan toat bilan zikr bilan xayriyat bilan insonlarga saxovat qilishlik bilan o'tkazadigan bo'lsa mana shu eng birinchisi alloh taoloni mukofotiga sazovor bo'ladi yana bir <laughs> hikmatlari shuki ramazonda yashirilgan hikmatlardan biri yuqorida aytdikki <laughs> ramazon ro'zasida alloh taolo ko'plab savoblarni beradi birigina hadis qudsiyda o'ntadan yetti yuz barobargacha savob beradi lekin ro'za bunday emas ro'za men uchun uni mukofotini o'zim beraman demak boshqa amallarni ham olib qaraydigan bo'lsak ramazonni hurmatidan alloh taolo iz biz mo'min musulmonlarga shu qadar mehr muruvvatini ko'rsatadiki ramazonda inson bir nafl ibodatni ixtiyoriy ravishda qilinadigan ibodatni qilsa farzi darajasini beradi bir farzi ado qiladigan bo'lsa yetmishta farzi ado qilgani savobini beradi misol uchun bir inson ramazon oyida hech qachon boshqa oylarda qilmagan bir nafl ibodatini qildi mana yani ramazon oyi saxovat oyi deb turib bir muhtojga yordamni berdi chin ko'ngildan birov unga aytmasa ham birov unga dalolat qilmasa ham chin ko'ngildan muhtojligini bildi yordamni qildi hmm. ixtiyoriy şey, o'sha yordami ixtiyoriy bo'lgani bilan lekin farzni bajarganini savobini oladi ya'ni boshqa oylardagi zakot berish farzmidi zakotni bergani savobini oladi endi bu oyda zakotini ado qiladigan bo'lsa bir farzni ado qiladigan bo'lsa boshqa oylardagi yetmishta zakotni savobiga ega bo'ladi mana bu ramazonda yashirilgan hikmatlardan bittasi shu bo'ladi yana ramazondagi tutayotgan ro'zamizdagi hikmatlardan bittasi shuki ramazon ro'zasi ramazon oyi axloq oyi hmm. inson mo'min musulmonlar axloqlarni go'zallashtiradigan oy chunki e, inson bir amalga o'zini o'rgatsa xayrli ishga o'rgatsa shunda alloh taolo yil davomida davomli yi qilib qo'yadigan oy axloqni eng ulug'i nima desa ramazonda ramazon bizga sabrli bo'lishlikka o'rgatadi sabr degani nimani tushunamizs sabr o'zi uch xil bo'ladi musibatlarga sabr alloh taoloni toatida ta sabr va ta alloh taolo qaytargan masiyatlardan qaytishlikdagi sabr mana hmm. shu uchala sabrni ham ramazonda jamlab o'rgatadi bizga misol uchun ramazon ro'zasi tufaylik banda nafsini olloh taolo ruxsat bergan halol qilgan narsadan tiyishga o'rganadi qarang hmm. e'tibor bering olloh taolo halol qilgan narsa taomdan va sharobdan ya'ni ichishlikdan suv ichishlikdan Alloh halol qilgan uni ichsa gunohkor bo'lmaydi lekin shundan tiyishlikni o'rgan ertalab tongdan to shomgacha o'zini shundan tiyib yuradi bu nimani bildiradi desa bu endi man qilgan narsalardan tiyilishlikni ham o'rgatadi biz halol bo'lgan narsalardan tiyilishni o'rganyapmizmi man qilingan narsalardan ham ko'proq tiyilishga o'rgatadi biz ramazondan boshqa oylarda bir inson bir masiyatdan qaytmoqchi bo'lsa yoki bir xayrni qilmoqchi bo'lsa unga qarshi chiqadigan dushmanlari bor shunday misol uchun birinchi o'rinda qarshi chiqadigan shayton bo'ladi ikkinchi qarshi chiqadiganimiz nafsimiz bo'ladi uni ketidan shahvat bor biz boshqa oylarda ramazondan boshqa oylarda bir xayrni qilmoqchi bo'lsak ham yoki bir gunohdan qaytmoqchi bo'lsak ham shu uchchalasi bilan jang qilib uni yenga qaytamiz lekin ramazonni ulug'ligidan ulu alloh taolo shu bizga dushman bo'lgan uchta narsamizni ikkitasini o'zi tashqarida qoldirib qo'yyapti ya'ni shaytonni ramazon oyi kirishlik bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari bor qachon ramazon oyini birinchi kuni kirsa alloh taolo jannat eshiklarini ochadi do'zax eshiklarini yopiladi shaytonlarni sarkashlari kishanlab qo'yiladi ya'ni shayton oldingidek vasvasa qilolmaydi hmm. demak shaytonlar kishanlanadi ekan va nafsimiz esa tutayotgan ro'zamiz bilan ochlik bilan chanqoqlik bilan nafsimizni tarbiya qilar ekan ochlik hmm. chunki nafsni eng bo'ysuntiruvchi narsa nima desa ochlikdeydi boshqa narsaga nafs bo'ysunmaydi faqatgina ochlik bo'lsa chanqoqlik bo'lsa nafs bo'ysunadi hmm. demak tutayotgan ro'zamiz bilan alloh taolo bizga tashqari dushmanlarimiz bo'lgan shayton shahvat to'xtatib qo'yyapti birgina tutgan ro'zamiz bilan nafsimizni tarbiyalashga o'rganyapmiz mana shu ramazondagi yashirilgan hikmatlardan biri yana ramazoni hikmatlaridan keltirsak bo'ladi ramazonda alloh taolo mo'min bandasiga taqvo bilan qalbini ziynatlaydi ramazondan keladigan oladigan foydada eng birinchisi taqvo turadi alloh taolo ro'zani farz qilgan oyatga e'tibor beraylik alloh taolo oyatda nima dedi astbilla ro'za farz qilingan oyat farzlikka dalolat qiluvchi oyat mana shu oyatni o'ziga e'tibor bersak ham alloh taolo aytyaptiki ey iymon keltirganlar ya'ni olloh oyatni boshida o'zi yaxshi ko'rgan xitob bilan boshlayapti ey de insonlar demayapti Ki, ey erkaklar yo ey ayollar ham demayapti ey iymon keltirganlar ya'ni olloh yaxshi ko'rgan xitob ey iymon keltirganlar sizlardan avvalgilarga farz qilingani kabi sizlarga ham ro'za farz qilindi deyapti shu de, de. agar la allakum tattaqun deyapti de, de, olloh oyatda agar shu amallarni bajarsangiz shoyatki taqvodor bo'lsalaringizedi ya'ni shu oyatni o'ziga ham qaraydigan bo'lsak ramazondan keladigan eng katta foydamiz bizga taqvoni ekan alloh rahmat qilsin marhum shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari tafsiri hilol kitoblarida mana shu oyatga sharh berib yozgan ekanlar alloh taolo qaysi bir oyatda mo'minlarga xitob bilan boshlasada oxirida oyat oxirida la allakum degan so'zni keltirsa shoyatki degan ma'no bersa ham asli uni ma'nosi albatta degan ma'noni bildiradi hmm. agar shu ma'no bilan tarjima qilinadigan bo'lsak sizlardan oldingilarga ro'za tutish farz qilingani kabi sizlarga ham farz qilinadi. agar ro'za tutsalaringiz taqvodorlardan bo'lasiz. Mashallah. Demak, ro'za bizga taqvoni o'rgatar ekan taqvo nima taqvo shunday narsaki taqvoni turli xil ta'riflari keladi Hazrat umar roziyallohu anhu dan taqvo haqida so'raganlarda, u kishi aytgan ekanlar bir tikonzordan o'tsang qanday o'tasan dedilar taqvo <takwa> nima deb so'ragan kishiga o'ziga savol berib esda qoladigan qilib kishiga javobni beryaptilar bir tikonzordan o'tishing kerak oyog'ingda oyoq kiyim yo'q yalang oyoqsan qanday de o'tasan dedilar shunda haligi inson ha yalang oyoq bo'lsam tikanlari yo'q joyga qadamimni bosaman va shunday qilib ehtiyot bo'lib o'tib ketaman dedi hazrati umar taqvo shu degan ekan hayotda yasharkansan nafsing bor shahvat bor shayton bor ularni ko'rsatib qo'ygan o'sha chikanzoridan yurmaysan balki olloh ko'rsatib qo'ygan yo'lga qadam bosasan mana shu taqvo taqvodegan ramazon ro'zasi bizga taqvoni ziyoda qilar ekan taqvo nima desa taqvo olloh taoloni ko'rib turganligini his qilib yashash olloh taoloni ko'rib turganligini his qilib yashash ollohni ko'rib turishligini unutmaslik kerak mana shu ro'zada hammamiz shu ramazon ro'zasi tutayotgan inson hammasi shu taqvoni o'zi amalda ko'rsatadi lekin shu taqvo ekanligini bilmaslik mumkin mi? hmm. misol uchun ertalab hamma xonadonida ahli oilasi farzandlari bilan iftorlik e, saharlikni qiladi og'zini bekitadi iftor vaqtigacha o'zini ishi bilan yuraveradi ko'chada ko'chada yurganda hech qaysi inson bir qultum suv ichmayapti e, bir burda non ham yemayapti nima uchun yemaydi nimaga yeb olmayapsan yoki nega yashirinib bir suv ichib olmayapsan desa ye ro'zam buziladi allohni huzurida i ro'zam qabul bo'lmaydi deydi hmm. demak o'sha şey, kun davomida yurganda ollohni eslab turibdi olloh ko'rib turibdi meni yashirib yeganim bilan olloh ko'radiku ro'zam buziladi deyaptimi mana shu taqvo bo'ladi aslida demak ramazonda biz taqvoni sifatiga ega bo'lar an ana qolgan oylarda ham shu taqvoni mahkam ushlashimiz kerak ramazon axloq maktabi axloq oyi dedik ramazonda biz ega bo'lgan xulqlarimizga ramazondan boshqa oylarda ham shuni davom ettirishimiz kerak boshqa oylarda ham nima tijorat qilamizmi kasbkor qilamizmi yoki duradgorlik qilishimiz mumkin hech bo'lmaganda haydovchilik qilishimiz mumkin mana shu holatda ham xuddi shu bugungi kundagidek hayot kechirish kerak bo'ladi birovni haqqi turibdimi tarozidan urish kerak bo'lyaptimi urma olloh ko'rib turibdi oddiygina hayotda misol qilib aytadigan bo'lsak taqvodorlik mana hozir biz tasvirga olinib turibdi tasvirga olinib turganda inson doim o'zini ehtiyotini tutadi to'g'rimi yoki bir joyga mana aytaylik izdihomlarga borasiz video kamerachilar o'tiradi men ko'pincha e'tibor beraman shu video kamerachi shu davra o'tirgan davraga kelib videoga olishga boshlaganda tasvirga olishni boshlaganda hamma inson taom yeyayotgan bo'lsa taom yeyishni to'xtatadi taom yeyishni to'xtatadi o'zini hattoki og'zida chaynab turgan luqmasini ham chaynashdan to'xtatib qo'yadi nega desa to o'sha tasvirga olib turgan yigit o'tib ketgandan keyin keyin davom ettiradi qarang shu yerda bor yo'g'i shu tasvirga olayotgan yigit sizni bilan meni olib ketish uchun qancha vaqt ketishi mumkin ketsa bir ikki daqiqa ham ketmaydida bir davrani olib bo'lguncha shu ikki daqiqa o'zini ehtiyot qilyapti nega nazoratda turganligi uchun ana shu taqvo Hmm. inson doimiy ollohni nazoratda turganligini bilsa u inson hech qachon ma'siyatga qarab gunohga qarab yoki haromga qarab birovni haqqiga xiyonat qilishga qarab o'tmaydi mana ramazondan ko'zlangan eng katta mukofotlarimizdan bittasi bizga taqvo degan qalbimizga ziynatni ekan mana shu taqvoni egasi bo'lar ekanmiz boshqa oylarda ham ramazonda egallagan sifatlarni boshqa oylarda ham hayotda qo'llashimiz kerak bularga mana shunda ramazon ro'zasidan yashirilgan hikmatlarni egasi bo'lar kanmiz va alloh taolo yuqorida aytganimizdek o'zi va'da qilgan savoblarni mukammal egasi bo'lib borarekanmiz rahmat ustoz mana shu ramazoni sharifni biz qadrini bilishimiz kerak bo'ladi chunki ramazoni sharifda alloh taolo sizu bizlarga ulkan ne'matlarni berib qo'yibdimi undan unumli foydalanib qolishligimiz kerak bo'ladi payg'ambarimiz e rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir voqea bo'ldi bu hadis sharifni abu talha roziyallohu anhu rivoyat qilib aytadilar aytadilarki bizni oramizda bir aka uka bo'lardi aka ukani ikkalasi ham ibodatda yaxshi edi ammo ukalarini ibodati akanikiga qaraganda ko'proq edi ukalari hmm. akagan ko'ra ibodatga g'ayratlik jamoat ichida ko'proq jamoat ukani ibodatini shohid bo'lishga shu uka jangga ketib shahid bo'ldi deydi oradan bir yildan ko'proq vaqt o'tib akayam vafot qildi abu talha roziyallohu aytadilarki bir kun tush ko'rdim deydilar tush ko'rsam aka ukalar hisob kitob qilinib jannatga kiritilyapti deydi jannatga uka kiraman desa ukani to'xtatib qo'yib to'xta oldin akang kirsin deb aytdi deydi shu holatda uyg'onib ketdim deydilar va borib o'sha aka okay, uka okay, ibodat qilib turadigan joyga borib bo'lgan voqeani ko'rgan tushini aytib berganlarida hamma inson hayron bo'ldi deydi biz doim ko'rganda ukasini g'ayratli ko'rganmizku uka birinchi bo'lib jannatga kiradigan maqomda ediku nega endi ukani to'xtatib qo'yib akani kirgizyapti deb hattoki bir, -bir biriga nimaga ekan nimaga ekan deb savol berish shu qadar bo'ldiki rasulullohni qulog'igacha yetib bordi rasulullohdan mana shunday shunday bo'ldi yo rasululloh buni hikmati nima deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki nimasi ajablanasizlar bunda ajablanadigan joy yo'q aka ukadan keyin bir yildan oshiq yashab ramazon ro'zasini o'tkazganku degan ekan mana shuni o'zi ham ramazon ro'zasi qanchalik ulug' ekanligini bildirar kanda shuning uchun ramazonda har bir va'da qilingan savoblar har bir yashirilgan hikmatlardan unumli foydalanib qolishimiz kerak bo'lar ustoz rahmat judayam bir mazmunli har birimizni qalbimizga malham bo'ladigan bir suhbat bo'ldi bo'lib ham ro'za tutayotgan azizlarimiz bu suhbatlarni bu ilmlarni eshitganlaridan keyin bo'lib ham voqeliklarni eshitgandan keyin ro'zaga bo'lgan hurmatlari e'tiborlari diqqatlari yana ham oshadi inshaalloh yana ham ro'zalarda qilinadigan solih amallari soni ham sifati ham oshadi degan yaxshi umidimiz bor niyatimiz bor zero shu maqsad asosida o'zi bu ko'rsatuvlar tashkil bo'ldi albatta bu, <laughs> bu tele tomoshabinlarimiz ramazon oyida nimalarga ko'proq amal qilishlari kerak qaysi nuqtalarga qaysi jihatlarga ko'proq diqqatlarini qaratishlari kerakligi haqida biz muhim ilmlarni inshaalloh ramazon suhbatlari ko'rsatuvi orqali mana shu ramazon oyida birin ketin berib borishda davom etamiz va inshaalloh ustozlarimizni haqlariga ham bu tele tomoshabinlardan duo umidimiz bor chunki ustozlarimiz e, bizni ruhiy ta'limimizga sabab bo'lib turgan insonlar hisoblanadi ustoz sizga ham jamiki ustozlarimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz alloh rozi bo'lsin qilayotgan bu solih amallardagi xizmatlaringizni inshaalloh alloh bardavom qilsin ustoz ramazonga oid e, mana ajoyib suhbat bo'ldi endi ro'zador insonlar yana qaysi nuqtalarga e'tibor qaratsinlar ayniqsa mana ramazonni ilk kunlarida mana birinchi haftaligida mana ramazonni uchga bo'lishadi o'shani hmm. birinchi o'n kunlik o'zi qanday va shu kunlarda ko'proq haligi sabrli sabrga ko'proq e'tibor qaratishsinmi nimaga ko'proq e'tibor qaratishsa keyingi o'n kunlik undan keyingi o'n kunliklarga yan yanayam bir de, bir o'zlarida bir yaxshilikni his qilgan holatda toqatlari ziyoda bo'lgan holatda o'tadilar albatta ramazoni sharif manbalarda keladi va minan avval ramazonda taroveh namozlarda xatonalarda mana shu tasbehlarni qorilarimiz aytib o'tishadi bu nima degani ramazonda avvalgi o'n kunligi alloh taoloni rahmati yog'ilgan kun alloh taolo o'sha ro'zador bandalarga rahmati yog'ilgan kun hadis shariflarda ham keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizlarga muborak oy keldi bu oyda baraka bordir bu oyda alloh taolo sizlarni o'zini e, rahmati bilan qamrab oladi deydi ya'ni rahmatiga o'rab oladi alloh taolodan nimaki duo qilib so'rasa duosini ijobat qiladi ikkinchisi esa mag'firat dahasi ya'ni bu dahada alloh taolodan ko'proq e, ya'ni mo'min musulmon bandalarni ichida ro'zadorlarni ichida yana ham ko'proq bandalarni mag'firat qilishlik bilan hmm. tanilgan daha uchinchisi esa do'zax o'tidan ozod qiladigand mana shu kunlarda e, mo'min musulmon bandalar ko'proq o'zini toatga ibodatga xayriyatga o'rgatishligi kerak di ramazon yuqorida aytdikki bizga axloq odobni o'rgatadi toat ibodat qilishlikka ko'niktiradi ramazon hmm. mana qarang biz ramazondan boshqa oylarda besh vaqt namoz o'qib yurgan bo'lsak ramazon bizga bu oyda nafl ibodatga ham kechasi turib ibodat qilishlikka ham o'rgatadi yani hozir e, ikki soat mobaynida xatmi qur'onda somiy bo'lib turibdi xalqimiz orqada ha? qorini orqasida ikki soat mobaynida qur'onni bir pora bir, bir yarim poradan eshitib turiladi demak shunga sabr qila oldimi e, ya'ni undan keyiniga ham sabr qilishlikka qodir degan yani. alloh taolo hech qachon bandani toqatidan ortiq narsaga yuklamaydi demak toqati o'sha narsaga ramazon oyida ko'niktiryaptimi ramazondan boshqa oylarda e, zikrga qur'on o'qishlikka saxovat ko'rsatishlikka mo'min musulmonlarga yordam berishlikka yordam qo'lini cho'zishlikka qiynalgan muhtojlarga yordam qo'lini cho'zishlikka mana shu oy bizni o'rgatadi biz istasakda istamasakda ramazonda saxovatimiz jo'shiydi e, istasakda ramazonda qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilishga harakat qilamiz mana shu ishimizni boshqa oylarda ham davomli qilishligimiz kerak bo'ladi ustoz rahmat suhbatni boshida buni barchasini bir batafsil chiroyli har birini ketma ketligiga qo'yib tafsilotlari bilan tushuntirib berdingiz bu savolni berishimdan yana bir, bir maqsad bu ko'rsatuvni xulosasini yasash edi bu xulosa ham alhamdulillah juda bir go'zal holatda bo'ldi ustoz suhbat uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz teletomoshabinlar bu ko'rsatuvni tashkil bo'lishida xizmat qilayotgan barcha azizlarimizga siz barchangizni nomingizdan minnatdorchilik bildiramiz o'zimizni nomimizdan minnatdorchilik bildiramiz va albatta homiylarimizga hamkorlarimizga ham o'z rahmatimizni bildirib qolamiz inshaalloh keyingi saharliklarda mana shu telekanalni ramazon suhbatlari ko'rsatuvlarida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ko'rsatuvimiz homiylari milliy kola savdo belgisi milter savdo belgisi va asl baraka savdo belgilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz milliy qadriyatlarimiz milliy kola bilan ramazon muborak quvonchli onlardir mohi ramazon milter tilagimiz bo'ling sog' omon asl baraka mehnatsevar xalqimiz uchun